Keling azizlar, biz uchun o'ta muhim bo'lgan muqaddas oyning har kuniga alohida e'tibor qarataylik. Har bir kunini qadrlab joyiga qo'yaylik. Qadimgilarning bu borada yaxshi bir ustuvi bor. Har kunga taqsimlab vazifalar yuklash. Kechagi kun mavzusini takrorlab o'tamiz. Iymon va shirk masalasi imkon qadar o'rganildi. Biz amalni ixlos ila bajara olsak, insonlarni Alloh uchun yaxshi ko'ra olsak va iymon mohiyatini anglab ishga kirishsak, keyingi ishlarga ham xotirjam o'ta olamiz. Bugun ana shunday, insonga xotirjamlik ulashuvchi 4-chi vazifani o'rganamiz. To'rtinchi kun iymon lazzatini totishni o'rganaylik. Alloh taoloning so'zlari naqadar mazmunli va haq. Haq subhanahu va taolo Tavba surasining 38-chi oyatida mazmunan bizga shunday xitob qiladi. Ey mu'minlar, sizlarga nima bo'ldiki, Alloh yo'lda chiqinglar deyilsa, yeringizga yopishib oldingiz. Oxiratning boqiy ne'matlaridan yuz o'girib, hayoti dunyoning foniy lazzatlariga rozi bo'lurmisiz? Oxirat oldida bu dunyo matosi juda oz narsa-ku. Ha azizlar, oxirat oldida bu dunyo matosi juda oz narsa. Xitob juda ham aniq va ravshan aytilmoqda. Oxirat oldida bu dunyoning mato ekanligi har doim, deyarli har xutbada aytilsa-da, odamlar o'z bilganlaridan qolmayaptilar. Nimaga shunday? Sababi Alloh subhanahu va taolo boshqa bir oyatda shunday deb marhamat qilgan. Ey Muhammad alayhisalom, sizga nozil qilingan narsaga, ya'ni Qur'onga va sizdan ilgari nozil qilingan narsalarga iymon keltirganmiz deb da'vo qiladigan ayrim kimsalarning Qur'onni qo'yib shaytonga hukm so'rab borishini istayotganlarni ko'rmadingizmi? Holbuki ularga unga ishonmaslik buyurilgan edi, chunki shayton ularni butunlay yo'ldan ozdirishni istaydi. Nisa surasi 60-chi oyat. O'zini musulmon sanaganlarning gunoh ishlariga aralashib qolishlariga shayton alayhil la'na sabab bo'lar ekan. Axir Qur'oni Karimda ham o'zini Odam alayhisalomga xolis deb ko'rsatgan shayton-ku. Shuning uchun ham ichimizda Rahmonga qarshi g'alayon uyg'otayotgan tuyg'ular asli shaytonnikidir. Alloh aytdi: "Undan, ya'ni jannatdan jirkanch va mag'lub holda chiq. Qasamki, ulardan kimda-kim senga ergashsa, albatta jahannamni sizlarning barchalaringiz sen va senga ergashganlar bilan to'ldirurman. Ey odam, sen esa jufting Havvo bilan jannatni maskan tutib, xohlagan joyingizdan taomlaning. Faqat mana bu daraxtga yaqinlashmangki, u holda zolimlardan bo'lib qolursiz." So'ng shayton ularga o'zlaridan ham berkitilgan avratlarni ochib yuborish uchun vasvasaga soldi va Parvardigoringiz faqat farishtalarga aylanmasligingiz yoki jannatda abadiy yashab qolmasligingiz uchungina sizlarni bu daraxtdan qaytardi dedi. Va ularga: "Albatta men sizlarga xolislardanman deb qasam ichdi." Bas shayton aldov bilan ularni tuban holatga tushirib qo'ydi. O'sha daraxtdan totib ko'rishgan edi, ustlaridagi liboslari tushib ketib, avratlari ochilib qoldi va o'zlarini jannat yaproqlari bilan to'sa boshladilar. Shunda ularga Parvardigorlari nido qildi: "Men sizlarni bu daraxtdan qaytarmaganmidim va albatta shayton sizlarning ochiq dushmaningiz demaganmidim." A'rof surasi 18-chi oyat. Mana shu oyat karimalar garchi Odam alayhisalomning qissasi hisoblansa-da, odam bolalarining hammasiga umumiy xitobdir. Alloh taolo man qilgan ishlarni qilmoq, Alloh berkitgan hududlarni bosib o'tmoq shaytonga sheriklik hisoblanadi. Dunyoning qonuni shunday yaratilgan. Yo bu dunyoda ana shu ne'matlarni qabul qil, yoki boqiy hayotda. Alloh taolo sinovlar dunyosining qonunini shunday pardalab qo'yganki, inson bolasi bu pardaning orqasida hech narsa ko'rmayotgani uchun ham bugungisiga naqtiga uchadi. Alloh taoloning nazdida birgina maqbul bo'lgan din islom dinidir. Ana shu maqbul bo'lgan yo'l bizga shuni o'rgatdiki, xohlaganingni qil, xohlaganingcha yasha, xohlasang Alloh bu dunyoda seni sinash uchun yaratgan ba'zi yo'llarga kir, qamor o'yini, aroq ich, qizlar bilan kayf safo qil. Ammo shuni bilib qo'yginki, sening bu dunyoda foniy lazzatlarga mahliyo bo'lishing abadiy rohatdan mahrum bo'lishingga sabab bo'ladi. Sinovning ma'nosi ham shudir. Asli muallif ham bo'lmagan, ammo ba'zi manbalarda Umar Hayyom nomidan yozilgan bir she'rda shunday deyiladi:
Jannatda ham huru hammay bo'larmish. Hammasi mulkulu momay bo'larmish. Mayu ma'shuqani sevsak arziydi, chunki oqibat ham shunday bo'larmish. Mana shu she'r hozirgi johilona hayotning shioriga aylandi. Odamlar bu 4 satrga jamlangan jirkanch falsafani hayotiy qonunga aylantirib oldilar. Ular Qur'on va sunnatda kelgan manbalarni o'qib, o'zlaricha bu yo'lni mazah qilishga tushdilar. Ha, islom shunchalik mayna qoralasa, nomahramlarga tikilishni, ularga yaqinlashni harom deb hisoblasa, nima uchun jannat ta'riflanganda hurlar va maydon so'z ochiladi? Islom inson fitratiga juda mos din bo'lsa, nima uchun insonning fitratidagi kayf-safoga, go'zallikka tikilishga, dunyoga sho'ng'ishga qarshi chiqadi? Islomni da'vat qilayotganlar nima uchun nuqul qiyinchilik va g'ariblikdan so'z ochadilar? Nima uchun? Mana shu uslubdagi savollar insonlarni o'zlari xohlagan hayot tarziga undaydi. Bir paytlar odamning qonida yurgan shayton endi qalbiga kirib singib ketgan holda mazkur savollarni beraveradi. Yashab qol, o'ynab qol, ziynatlaringni ko'rsatib qol. Sen hayotga bir marta kelgansan. Shayton endi savollardan takliflarga o'tadi. Bu takliflar savollardan oldin berilsa juda ham xavfli bo'lardi. Ya'ni odam uni qabul qilmasligi mumkin edi, ammo yuqorida yangilagan go'yoki javobi bo'lmagan savollardan keyin o'ynab qol, mazza qilib yashab qol mazmundagi takliflar ishonchliroq jaranglaydi. Inson shundan so'ng shaytonning hiylasiga laqqa tushadi. Shu yerga kelganda dasturimizda tinglayotganlar bizga xitoban savol bilan yuzlanishlari hech gap emas. Haya, sizlar yuqoridagi savollarga javob berasizlar deb kutib turgandik, ammo juda oson qutulib ketdinglar. Bor aybni shaytonga to'nkadingizu, go'yo shuncha savollarni birgina so'z ila yo'qqa chiqardingiz. Bunaqasi ketmaydi. Ehtimol shunday deganlar bordir ichimizda. Biz ulardan xafa bo'lmaymiz, aksincha Alloh iroda qilgancha javob berishga kirishamiz. Mahmud Asror shunday degan ekan: dunyo kulib turgan jallodga o'xshaydi. Bu jallodning huzuriga, uning kulgusiga ishonib yo'l olayotganlar o'zlarini jabrga qo'yadilar. Alloh taoloning Qur'oni Karimidan oyat keltiramiz. Vassoffat surasining 40-oyatida Alloh taolo marhamat qiladiki, magar Allohning pokiza bandalari bordirki, ana o'shalar uchun ma'lum rizq har turli mevalar bo'lur va ular noz ne'mat bog'larida, so'rilar ustida, bir-birlariga ro'baro o'tirgan hollarda izzat-ikrom ko'rguvchilardir. Ularga oqar chashmadan ichguvchilar uchun lazzat bo'lgan oppoq sharob kosalari aylantirib turilurki, o'sha sharobda mast qilguvchi aqldan ozdirguvchi narsa bo'lmas va ular undan mast bo'lmaslar. Yana ularning oldilarida ko'zlarini begonalarga qarashdan tiyguvchi, go'yo yashirib qo'yilgan oppoq tuxumdek zahalanmagan ohu ko'zlar bo'lur. Oyatlarda kelishcha, jannatdagi may insonlarni aqldan ozdirmaydi, so'kishga majbur qilmaydi, ko'chalarda xor qilib dubalatib tashlamaydi. Jannatdagi sharob insonga faqat Alloh biladigan lazzatni taqdim etadiki, buni nafaqat bugungi ichuvchilar, balki jannatga intilib yashayotgan mu'minlar ham bilmaslar. Oxirat masalalarida biz o'zimizning o'lchovimiz bilan yashay olmaymiz. Xoru g'ilmonlarni ham biz o'zimizning tushunchalarimiz bilan o'lchamasligimiz kerak. Zero jannat eng pokiza maskan bo'lganligi uchun ham u yerda buzuqchilik va fahsh bo'lmaydi. Alloh taolo bu dunyoda fahsh va munkar ishlardan o'zini chetda tutgan bandalarini lazzatning haloli bilan mukofotlaydi. Mana shu mezon, mana shu o'lchov, mana shu qiyos agar joiz bo'lsa. Ibn Umar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhisalom aytdilar: har bir mast qiluvchi narsa xamirdir va har bir mast qiluvchi narsa haromdir. Kimki bu dunyoda xamir ichsa va uni ichishga odatlangan holda vafot etsa, oxiratda uni ichmaydi. Imom Buxoriy, Muslim, Abu Dovud va Tirmiziy rivoyat. Hud surasining 15-oyatida: kim faqat shu hayoti dunyoni va uning zebu ziynatlarini istaydigan bo'lsa, ularga qilgan amallarining ajr mukofotini shu dunyoda komil qilib beramiz va ular bu dunyoda ziyon ko'rmaydilar, deyiladi. Bir inson dunyoni qo'liga kiritmoqchi bo'lsa, albatta qandaydir darajada bir muddat bo'lsa hamki dunyo rohatdan o'zini tiyib turmoq lozim. Qiynanib o'qiydi, izlanadi, turlarni bedor o'tkazadi. So'ngra ana shu o'zi intilgan rohatga yetishadi. Dunyo qonuni ham shunday: jon chekmasang jononi qayda, deb bejiz aytishmagan. Jannat ham shunday, uning lazzati ham shu. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hadislarida jannat atrofi nafsga xush kelmaydigan narsalar bilan o'ralganini aytganlar. O'zingiz bir o'ylab ko'ring, agar jannatga bugungi lazzatli hayotni boshdan kechirayotgan, dunyo saltanatlari ichida yashayotgan, turli fasod yo'llarda yurgan kishilar ham kirib ketaverishsa,
uning qiymati bo'larmidi? Odamlar unga qanday intilardilar? Odamlar jannatni xuddi bu dunyodagi villalar singari katta-katta pullar evaziga sotib olishmasmidi? Yo'q. Alloh taolo o'z jannatini arzongaroq qilib qo'ymadi. Unga kirish uchun biror bir soha vakillarini xoslamadi. Boy yoki kambag'al mavqeini ham tanlamadi. Balki ulmaskanni birgina sifat egalariga taqdim etajakligini bayon qildi. Taqvo egalari uchun va'da qilingan jannatning misoli sifati budur. Unda aynimagan suvdan bo'lgan daryolar ham, ta'mi o'zgarmagan sutdan bo'lgan daryolar ham ichkuvchilar uchun lazzatli, ya'ni battam va aqldan ozdirguvchi bo'lmagan maydan bo'lgan daryolar ham, musaffo asaldan bo'lgan daryolar ham bordir. Ular uchun u joyda barcha mevalardan bordir. Va ular uchun uy joyda parvardigorlar tomonidan mag'firat bordir. Ana shunday jannat ahli bo'lgan taqvo egalari do'zaxda mangu qoladigan va u joyda qaynoq suv bilan sug'orilib, u suv ichaklarini bo'lak-bo'lak qilib tashlagan kofir kimsalar kabi bo'lurmi? Muhammad surasi 15-oyat. Ha, taqvo egalar deb ta'riflandi. Aynan mana shunisi qiyin ekanligini butun dunyo biladi. Aziz tinglovchi, sizning ham ko'nglingizdan o'tayotgandir. Bu taqvo deganlar haqiqatan ham jannatga arziydigan, jannat yo'llarini yaqinlashtiradigan vosita ekanligini his qilib turibsiz. Yuqoridagi savollarga javob olganingizni ham ich-ichingizdan tan olmoqdasiz. Chunki siz bu yo'lning og'irligini, uni nafs ko'tara olmasligini, ko'tarsa ham xor bo'lib ketishini bilasiz. Siz juda yaxshi bilasizki, taqvo qilmoqchi bo'lgan kimsa kim bo'lishdan qat'iy nazar kibrini yig'ishtirib qo'yishi, mol-davlati to'lib ketgan taqdirda ham uning javobini bir kun berajakligini his qilib yashashi, odamlarga yaxshi muomala qilishi, hamda Rasululloh deganda ko'zlari yoshga to'lishini bilasiz. Siz Qur'onda birgina taqvo deb atalgan so'zning og'irligi yer va osmonni bosib qolishini ham eshitgansiz. Ha, taqvo ahli bo'lish uchun insonda rosta kamiga iymon bo'lish kerak. Faqat iymonli kishilargina Allohdan chinakamiga qo'rqa oladilar. Odamlar malomatini chetga surib tashlaydilar. O kunda do'stlar bir-birlariga dushmandir. Magar Alloh yo'lda do'stlashgan taqvodor zotlargina mangu do'stlardir. O kunda ularga aytilur: "Ey bizning oyatlarimizga iymon keltirgan va musulmon bo'lib o'tgan bandalarim, bugun sizlar uchun hech xavf-xatar va sizlar aslo g'amgin bo'lmaysizlar. Sizlar juft halollaringiz bilan birga shodihurram bo'lgan hollaringizda jannatga kiringiz." Ularga oltindan bo'lgan laganlarda taomlar va qadahlarda sharoblar aylantirilur. O joyda ko'ngillar tilaydigan va ko'zlar lazzatlanadigan barcha narsa bordir. Sizlar u joyda mangu qolursizlar. Qilib o'tgan amallaringiz sababli sizlarga meros qilib berilgan jannat mana shudir. Sizlar uchun u joyda ko'plab meva-chevalar bo'lib, sizlar ulardan yersizlar. Zuhruf surasi 67-oyat. Mana shu nuqtada hammasi oydinlashadi. Ha, odamlar bu dunyoda Alloh man qilib qo'ygan ishlarni qilayotganliklari, qaytarilgan yo'llarga kirib ketayotganliklarining eng asosiy sababi ham o'sha boqiy diyorga ishonmasliklaridir. O'zimizni aldamaylik, inson agar abadiy hayotga ishonsa, musofirxonada qanday qilib koshona qurishga kirishadi? Axir o'z uyi, vatani sari tashimaydimi topganini? Olimlardan biri nuqul xayr sahovat qilar ekan. Qo'liga bir dirham tushsa ham undan tezda qutulishning chorasini izlar ekan. Bu holni ko'rganlar olimdan so'rashibdi: "Siz qo'lingizga pul tushdi deguncha uni kimgadir berib yuborishni o'ylaysiz, buning boisi bormi?" Haligi kishi quyidagicha javob bergan ekan: "Bir inson eski hovlidan yangisiga ko'chsa, eskisida bir narsasini qoldiradimi? Nimasi bo'lsa yangi hovliga olib ketadi, to'g'rimi? Men ham yaqinda yangisiga ko'chaman. Eski hovlida biror narsa qoldirmoqchi emasman." O'tmishning yorug' sahifalari. Iymon keltirgan va yaxshi amallar qilgan zotlarni esa ular abadiy yashaydigan, ostlardan daryo oqib turadigan jannatlarga dohil qilajakmiz. Ular uchun joylarda pok juftlar bordir. Ularni quyuq soyali joylarga kiritamiz. Niso surasi 57-oyat.
Dunyoning zabardast shoirlaridan biri Gyote o'z asarlaridan birida quyidagicha yozadi: "Agar bir kishi menga jannat o'ylab topilgan joy desa, men uni ahmoqqa yo'yaman, chunki u bu gapi bilan insoniyatning orzusini chippakka chiqargan bo'ladi." Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Jannatda tashqarisi ichidan, ichkarisi tashqaridan ko'rinib turadigan oliy binolar bor." "Yo Rasululloh, u binolar kimlar uchun?" deb so'raldi. "O binolar chiroyli so'zlagan, taom yedirgan va odamlar uyquda bo'lganda kechana toat ibodatlar bilan o'tkazgan zotlar uchundir," deb javob berdilar Tabaroniy va Hokim rivoyati. Mana shu yerda jannatning vasfini keltirsak, ulamolardan biri aytgan ekan: "Inson hamisha nimagadir intilib yashaydi. Deylik, puli ko'payib qolishi bilanoq uy hovlisini yaxshilashni boshlaydi, maskanini chiroyli qilishga tushadi. Agar juda boyib ketsa, darhol villa sotib oladi, koshona qasr quradi, dengiz bo'yida yashashga intiladi. Bu intilish insonning fitratidagi holat, chunki Odam alayhissalom jannatni ko'rganlar. Inson ham odamning avlodi bo'lgani uchun qonida aylanayotgan his bilan, tuyg'u bilan to jannatning tengini topmagunicha tinchimaydi. Odam bolasini faqat jannatgina xotirjam qila oladi." Mana shu so'zlar jannatning mavjud ekanligiga, inson hamisha jannatga intilib yashashi bor narsa ekanligiga dalildir. Ana shu jannatni haqiqatan ham bor deb e'tiqod qilgan insonlarning hayotiga bir nazar tashlaylik. Shoyat o'zimiz ham o'shalar singari dunyoga bo'lgan muhabbatimizni oz bo'lsa ham kamaytirsak. Hazrat Ali shunday degan ekan: "Alloh Habbobni rahm qilsin. U islomni rag'bat bilan qabul qildi. Muhojirlardan bo'ldi va mujohid bo'lib yashadi." Huzayya qabilasidagi ayol Ummu Anmar Makka bozoriga qul sotib olishlik uchun bordi. U o'zi uchun har bir ishni qiladigan qul sotib olmoqchi edi va uning xizmatdan foydalanib, foyda ko'rish niyati ham bor edi. Qullar bozorida qullarni yaxshilab kuzatib, uning nigohi bir bolaga tushdi. Ummu Anmarni o'zining baquvvat tanasi va tug'ma dono qarashi bilan o'ziga tortdi. Uni sotib olib, pulini to'lab, u bilan birga qaytdi uyiga. Yo'lda ketayotib Ummu Anmar boladan so'radi: "Isming nima?" "Habbob," dedi bola. "Otangning ismi nima?" qiziq so'radi Ummu Anmar. "Arrot," dedi bola. "Qayerdansan?" "Najiddanman." "Unday bo'lsa, sen haqiqiy arablardan ekansan," hayron bo'lib dedi Ummu Anmar. "Ha, men Banu Tamim qabilasidanman." "Qanday qilib sen qul sotuvchilar qo'liga tushib qolib Makkaga kelding?" "Bizning qishloqqa badaviy arablar hujum qildilar. Ular bizning chorvalarimizni olib, xotinlarimizni asir qilib, bolalarimizni o'zlari bilan olib ketishdi va men bu asirlar orasida edim. Qo'ldan qo'lga o'tib Makkaga kelib qoldim va men endi sizning qo'lingizdaman," dedi bola. Ummu Anmar o'zining yangi qulini Makkaning qurol yasaydigan temirchisiga olib borib, unga hunar o'rgatishligini so'rab, qilich yasashni o'rgatishligini iltimos qilib topshirdi. Aqlli bola tez orada bu hunarni egalladi va ancha mahoratli usta ham bo'lib yetishdi. Qachon Habbob o'rganib bo'lgandan so'ng, Ummu Anmar unga alohida temir do'kon qilib berdi va har xil kerakli asboblarni ham olib berdi. Qilich yasashlik uchun va undan foyda ko'rishlik maqsadda albatta. Tez orada Habbob Makkada nom chiqardi. Hamma uning yasagan qilichini sotib ola boshladi. Yoshligiga qaramasdan Habbob mehnatni sevar, kattalar kabi aql yuritadigan edi. Ishdan bo'sh vaqtlarida esa oyog'idan boshigacha kirga botib qolgan bo'lsa-da, tevarak atrofga jiddiy nazar solardi, o'yga tolardi. Bu johil arablarni qachon zalolatdan qutulishlarini o'ylar edi va o'zini qullikdan qutulishning chorasini izlar edi. O'ziga o'zi gohida shunday deb qolardi: "Qachondir bu kechalar oxiri bordir. Habbob hayotlik chog'ida o'z ko'zi bilan qorong'ulikdan yorug'likka chiqishini ko'rishlikni juda ham xohlar edi." Habbobning intizorligi uzoq cho'zilmadi. Makkalik bir Hoshimiy Abdulloh o'g'li Muhammad yoshlarni nurga yetaklayotganini ko'rdi. Habbob uning oldiga borib, so'zlarini diqqat bilan tingladi. Uning qalbini bu dono so'zlar larziga soldi. Habbob qo'lini Muhammad sallallohu alayhi va sallamga uzatib, cho'zib o'tirmasdan guvohlik berib qo'ya qoldi: "Guvohlik beraman, Allohdan o'zga iloh yo'q va Muhammad uning bandasi va elchisidir." Shunday qilib Habbob yer yuzida islomni qabul qilgan 6-chi kishi bo'ldi. Shu xususda aytishadiki, Habbob bir necha vaqt islomni 6-chi qismi bo'lib turdi. Habbob islomni qabul qilgandan so'ng hech kimdan yashirib o'tirmadi. Ammo Anvar bu xabarni eshitganda jahli chiqib, akasi Siba ibn Abul Uzzoni olib Habbobning oldiga jo'nadi. Yo'lda ularga Huzayt qabilasining yoshlari qo'shildilar. Ular Habbobning oldiga kelishganda uni ish ustida topdilar. Siba oldinga chiqib dedi:
bizga sen haqingda xabar berishdiki, hatto biz ishongimiz kelmadi. Bu nima xabar ekan deb qiziqib so'radi Habbob. Siba dedi. Aytishlaricha sen o'z diningdan qaytib, Banu Hoshimlik bola olib kelgan dinga o'rgashibsan. Habbob xotirjam turib dedi. Men hech qanday dindan chiqqanim yo'q. Men Allohga iymon keltirdim va unga biron narsani sherik qilmaslikka va Muhammad Allohning bandasi va elchisi ekanligiga guvohlik berdim xolos. Bu xabarni eshitishlik bilan Oqsiba va uning izdoshlari Habbobni talay ketishdi. Uni ayamasdan qo'llari va oyoqlari bilan ura boshlashdi. Qo'llariga temir va bolg'alarni bosishdi. Bu holat hatto Habbob qonga belanib hushdan ketgunga qadar davom etdi. Albatta bunday xabar tezda Makkaga tarqalib ketadi. Habbobni Hoshimiy dinga kirganligi va keyin xo'jayini u bilan nima qilganligi tezda tarqaldi. Odamlar Habbobni dov yurakligiga qoyil qoldilar. Muhammad ergashganlarning biron bittasi hali islom diniga kirganligini oshkora qilmagan davr edi. Qurayshning qariyalari bu voqeadan hayron bo'lishdi. Hayollariga ham kelmagan ediki, bir qul yaqinlarisiz, himoyasiz temirchi Ummu Anmarga tegishli bir qul qanday qilib qo'rqmasdan ularning ota-bobolari dinidan qaytib, ularni haqorat qilmoqda. Keyin bilishdiki, bu boshlanishi edi. Qurayshliklar o'zlarining taxminlarida yanglishmadilar. Habbobning jasorati boshqa do'stlarini ham qo'zg'atib yubordi. Ular ham islom diniga kirganliklarini e'lon qila boshladilar. Birinchidan tavhid kalimasini oshkora baralla ayta boshladilar. Ka'ba devori yonida Quraysh sayyidlar yig'ilib, ular orasida Abu Sufyon ibn Harb, Valid ibn Mug'ira va Abu Jahllar Muhammad sallallohu alayhi vasallamning da'vatini o'zaro muhokama qila boshladilar. Ular bunga qattiq chora ko'rilmasa, kundan-kunga vaqt o'tishi bilan uning ishi chuqur ildiz otayotganini ko'rishdi. Shunday qaror kelishdiki, oxir-oqibat bu tuzalib bo'lmas kasallikni yo'q qilish kerakligiga bir qaror kelishdi. Har bir qabila bundan ogohlantirilib, ularni harakatini kuzatib, kim Muhammadni diniga ergashsa, uni dindan qaytarib yoki o'lguncha qiynab kurashishga targ'ib qilishdi. Siba ibn Abul Uzza va uning odamlariga Habbobni qiynashlik buyurildi. Quyosh tikka kelgan vaqt, uning nuri hamma yoqni qizdirayotgan vaqt, Habbobni Makkaning maydoniga olib chiqib, uning ko'ylagini yirtib, unga temir sovut kiygizib, unga suv berishlikni man qildilar. Qachon Habbob issiqdan sillas qurib, xushidan ketay degandan so'rashdi. Xo'sh, endi Muhammad haqida nima deysan? U kishi Allohning bandasi va elchisidir. U bizga haq dinni yetkazish uchun keldi va bizni zulmatdan nurga olib chiqishlik uchun kelgan. Habbobni ayamasdan qattiq ura boshlashdi. So'ng undan so'rashdi. Sen Lot va Uzzo haqida nima deysan? Habbob dedi. Bu ko'zi ko'r va qulog'i eshitmaydigan ilohlaringiz na foyda va na zarar yetkaza oladi. Shundan keyin bu haybat toshni olib kelib, Habbobning yalang'och ko'ksiga qo'yib, hatto bu zotning badani kuyguncha ushlab turishdi. Sima Ummu Anmar rahimsizlikda akasi Sibadan ham o'tib ketardi. Bir kuni Habbobni do'kon oldidan o'tib ketayotib Allohning rasuli Muhammad sallallohu alayhi vasallam bilan suhbatlashib turganini ko'rdi. Jahli chiqib ketdi. Har kuni Habbobning oldiga kelib, temir parchasini olovda qizdirib, Habbobning boshiga uni bosib, hatto tutun chiqib, Habbob boshidan ketguncha uni ushlab turar edi. Habbob faqatgina Allohdan yolvorardi, duo qilardi, o'zining qiynovchisiga va akasiga Allohning o'zi kifoya bo'lishini so'rardi. Allohning rasuli sahobalari Madinaga hijrat qilishga buyurganlarida Habbob yo'lga hozirlik ko'ra boshladi. Hali Makkadan ketmasdanoq Alloh u kishini Ummu Anmarga qilgan duosini qabul qildi. Ummu Anmar hech kim eshitmagan bosh og'rig'iga mubtalo bo'ldi. Shunchalar qattiq og'riy boshladiki, Ummu Anmar og'riqdan itlar kabi ingillardi. Uning bolalari har tarafdan unga tabib qidira boshlashdi. Bir tabib kelib, oddiy maslahatni berdi. Uning boshini og'riqdan xalos qilmoqchi bo'lsangizlar faqat bir yo'l bor xolos. U ham bo'lsa boshini kuydirish kerak. Ummu Anmarning boshiga temirni qizdirib bosishar edi. Hatto o'zining bosh og'rig'ini unutmaguncha. Madinadagi ansorlar muhojirlarni do'stona va mehmondo'st kutib olishdi. Habbob birinchi bor oson hayot kechira boshladi. Undan ko'p yillar mahrum bo'lgan edi. Allohning rasuli yonida u o'zini baxtiyor kunlarini kechirdi. Payg'ambar bilan birga Badrda Allohning rasuli bayrog'i ostida kurashdi. Habbob payg'ambar sollallohu alayhi va sallam bilan bir necha janglarda ishtirok etdi.
Uhudda Ummu Anmarning achasi Siba ibn Abdul Uzzoni Allohning sheri bo'lmiş Hamza ibn Abdul Muttolib qatl qilganini o'z ko'zi bilan ko'rdi. Habbobning uzoq umri 4-chi xalifa davrini ham ko'rishlikni nasibador qildi. Ularning hammalari Habbobni hurmat qilishar edi. Umar ibn Hattobning xalifalik yillarida Habbob bu kishining majlislariga keldilar. Umar o'zlariga yaqin tortib dedilar: "Hech kim bu kishichalik hurmatga sazovor emas, faqat Bilaldan boshqa." Keyin Umar mushriklar qanday qilib qiynaganliklari haqida so'zlab berishni iltimos qilardilar. Habbob buni so'zlagisi kelmasa-da, Umar bir gapda turib oldilar. Habbob ko'ylagini ko'tarib badanni ko'rsatdi. Uning yelkasidagi chuqurlarni ko'rishgach, Umar dahshatga tushib so'radilar: "Bular qanday bo'lgan?" Habbob shunday deb javob berganda mushriklar olov yoqib uni cho'q qildilar. Keyin mening ko'ylagimni yechib orqam bilan cho'qga yotqizishdi. Terim yonib go'shimga o'tganida qonim va mendan oqqan yog' olovni o'chirmaguncha meni cho'qda ushlashdi. Habbob ko'p yillar kambag'allikda umr ko'rganidan so'ng unga tilla va kumushlar tegib hech xayoliga kelmagan boyliklar orttirdi. Habbob dirham va dinorlardan hech kim qilmagan ish bilan qutulmoqchi bo'ldi. U boyligini bir idishga solib, uyini bir chetiga olib borib qo'ydi. Bu joy har bir kambag'alga ma'lum edi. Bu boyliklarni berkitmasdan, qulflab qo'ymasdan, undan muhtoj kishilar bemalol uyiga kirib, o'zlariga qancha kerak bo'lsa undan oldilar. Hech kimdan so'ramasdan va ruxsat olmasdan olishar edi. Habbob shunga qaramasdan bu boyliklardan so'roq bo'lishdan qo'rqdi. Uning do'stlari aytadilar: "Biz Habbobning o'lim to'shagida yotganida borib ziyorat qildik. Habbob bizga dedi: "Bu yerda 80 ming dirham bor. Allohga qasamki, men bu dirhamlarni birovlardan hech qachon berkitmadim. Kim undan foydalanmoqchi bo'lsa, qizg'anmadim." deb keyin yig'lab yubordi. Undan so'rashdi: "Nimaga yig'layapsan?" Habbob dedi: "Safdoshlarim ko'plari mendan oldin hayotdan ko'z yumdilar. Ular biron bir boylik orttirishmadi. Men esa hayotimda shuncha boylikka ega bo'ldim. Endi qo'rqamanki, meni qattiq jazo kutyapti" deb. Habbob o'z Robbisiga rahmat qilgandan so'ng Ali ibn Abi Talib uning qabri ustida shunday dedilar: "Alloh rahm qilsin Habbobni, u islomni rag'bat bilan qabul qildi va muhojir bo'ldi va mujohid bo'lib yashadi. Allohning mukofoti kim yaxshilik qilgan bo'lsa o'shangadir." Ayni daqiqalarda Hasan Basri shunday degan ekan: "Dunyo bilan oxirat mag'rib va mashriqqa o'xshaydi. Biriga qanchalik yaqinlashsang, ikkinchisidan shuncha uzoqlashasan." Biz Hasan Basriyning so'zlarini keltirishila, dunyodan voz kechish kerak. Islom tarki dunyochilikni yoqlab chiqadi degan da'voni ilgari surmoqchi emasmiz. Islom insonlarga dunyo bilan qanday muomala qilish kerakligini ilk marta to'g'ri o'rgatgan din hisoblanadi. Mashhur sahobiy Umar ibn Hattob huzuriga o'lja sifatida qo'lga olingan oltinlar, marjonlar keltirilsa, mu'minlar amiri hatto qo'llariga ham ushlab ko'rmasdi. Qo'lidagi tayoqchasi bilan dunyo bezaklarini u yoq bu yoqqa surgan bo'lardi-da, darhol egalariga topshirib yuborardi. Chunki Hazrati Umar iymon halovatini totgan va bu halovatni dunyoning lazzatiga alishni istamasdi. Yamoq shalvar bilan yurib, inson rohatlana olishini Amirul Mu'minin his qila olgan edi. Dunyoviy bir misol keltirsak, bu holatni tushunishimiz oson bo'ladi. Angliyaning mashhur insonlaridan biri, 70-chi yillarning eng boy xonadonlaridan birida yashagan Anjelika juda boy bo'lgandan lazzat hissini yo'qotdi. Ayol kishi emasmi, bunga birinchi navbatda erini aybdor bildi va turmushini buzdi. Angliyaning kibor insonlari ichidan uzilish niyatida AQShga yo'l oldi. Amerikadagi hayot tarzi ham Anjelikaga haqiqiy rohatni baxsh eta olmagach, navbatdagi safar Sovuq Ittifoqqa bo'ldi. Hamma bir xil yashash kerak, boy ham bo'lmaydi, kambag'al ham bo'lmaydi degan shior ustiga qurilgan imperiyada u bir ishchiga turmushga chiqdi. O'rtacha bo'lib yashashni istadi. Ammo Moskvaning beton uylarida ham bu ayolga nimadir yetishmadi. Hayot toyiban rosa izladi. Sovet imperiyasidagi hayot tarzi ham uni tamoman zeriktirdi. O'zi istagan narsasiga yetisha olmagach, Anjelika Angliyaga qaytdi. Boylikning ustidan tupurgan, demokratiyaning namunasidan ham qoniqmagan, o'rtamiyona hayot tarziga ko'nmagan bu ayol endi o'zini kambag'allar sinfiga mansub ko'rishni istardi. Shu bois Britaniyaning gadoy va soyillar safiga qo'shildi. Bir necha kun o'tgach, Anjelikaning o'ligi London axlatxonalaridan birida sasib yotgan holda topildi.
Ayol haqiqiy go'zal hayotni, iymon lazzatini biror bir jamiyatda topa olmadi. O'zini o'ldirdi. Bechora ayol iymon lazzati insonlar irqini, tuzumini ajratib beradigan sinflar deb bildi. Ammo ajlichi qayerdan ham bilsinki, islom deb atalmish yana bir yo'l, manhaj ham bor edi. O'stayotgan narsa iymon halovati, qalb sokinligi, ko'ngil xotirjamligi faqat shu din deganligini ham qayerdan ham bilsin. Agar biror bir kishi Anjelikaga islom tarixida shunday kishilar bo'lganki, ularning hayotini o'qisangiz, siz istayotgan narsa o'shalarda bor ekanligini ko'rasiz deganda, Alloh biladi balki shu yo'lda ham o'zini sinab ko'rarmidi. Kibor qabilalardan biri Afor qabilasining mart o'g'loni Abu Zarul G'ofori qora tanli bilonni ey qora xotinning o'g'li deganida nima voqea sodir bo'lganini ko'pchilik yaxshi biladi. Ana shu ayol bilganida bormi? Ya'ni kim Anjelika bilganida bormi? Payg'ambar alayhisalomning qattiq dashnomlarini eshitgan Abu Zarul G'ofori Bilolning oyog'i tagiga boshini qo'yib olganini, hattoki Bilol bu boshni bosib o'tmagunicha yerdan turmaslikka ahd qilganini bilganida bormi? Dod deb yig'lab yuborgan va men qidirgan to'g'ri yo'l shu deb qichqirib yuborarmidi? Alloh bilan yo'shiroq. Uning taqdirida Anjelika islomdan boshqa hamma yo'ldan haqiqiy xotirjamlikni izlab ko'rdi. Ammo iymon keltirgan va o'z iymonlarini zulm shirk bilan aralashtirmagan zotlar ana o'shalar uchun xotirjamlik bordir va ana o'shalar hidoyat topguvchilardir. An'om surasi 82 oyat. Xotima o'rnida. Xotima o'rnida ko'ngilning hazin unlariga quloq tutmoqchimiz. Bu ko'ngil iymon halovatini totish yo'lida sabr otla qurol bilan qurollanishni, so'ngra manzil sari ildamlik ila odimlashni tavsiya etadi. Ey ko'ngil, qil o'zingga sabr va tahammulni fan. Ulrishdagi bog'lagay qulni hojasi bilan, kim tutdi bu ulrishdani manziliga yetibdir, kimiki uzdi uni choh tubiga ketibdir. Besabrlik timsoli shaytoni mal'unga boq, mardud dargoh bo'lib qismati mangu yonmoq. Yonsang u yurgan yo'ldan, yonardan omondasan. Alloh do'st dushman iblis o'yla qay tomondasan. Kibring oshib boradir ichingda deb bolalab, bir kun qulab tushasan, uchsang hamki balolab. Iroda borki barcha irodani sindirur, kun deb kunni sindirur, to'lqinlarni tindirur. Shoh edingi o'q eding, mavjing qani jayhunim, cho'llagan dengiz so'rar qachon tugar oy kunim. Qolsa tanglikda nochor, chora so'rar bechora, mazlum so'rar zulmga, bormikan chekkan ora. O't yoqqan zolim o'tda dog'lanur kun kelgaymi? Ayt kishan solgan qo'llar bog'lanur dam kelgaymi? Kelgaydir qaytar dunyo, bor har amal qaytimi, faqat sabr kerakdir kutsar hisob paytini. Oh, buncha hovliqamiz, yo'llarda qoqilsak ham, boshlar toshga urilib, yong'oqdan chaqilsak ham, egilish tiz bukish yo'q, yashayapmiz tik turib, shom o'tar, xufton o'tar, mol izidan yugurib. Eksa urug' azonda, kechda o'rsam degan ko'p, chaqqonlarning ichida yedirgan oz yegan ko'p. Harom najastir kimlar mag'rur unga botganga, berarlar jon tanga deb, tanga jon bo'lmas tanga. Ey bir kunda boyishni hayol qilgan boy bolam, ergashsang nafs itiga oxiringdir voy bolam. Har narsaning vaqti bor, xalq maqolini esda tut, bola oshiqqan bilan mavridida pishar tut. O'tgan har kun umrni bir kunga qisqartsa ham, oh, bunday yo'qotishdan qani ibrat, qani g'am. Jurm yuki bosar yelkang, ko'rarga qani ibasar. Bu yukli go'rga borsang dahshat azob sarbasar. Qilib hamla jaholat tebranur ko'hna saroy, besabrlarga qolgan bu olam holiga voy. Emish sabr suskashlik, qo'rqoqlik va beg'amlik. Yo'q sabr yarim iymon, komillik va bekamlik. Musulmonlik yo'lida sabr itoat demak, shu ila egilmak, xolis ibodat demak. Shoshma ham, kechikma ham, qilma toating kanda, musibatda sabraylar qazoyi rozi banda. Kelmish Qur'onda angla, sabr ahli bilan Alloh, Rasul bu xislat ila bo'ldi qaribi dargoh,
payg'ambarga ergashmay ozmi yo'l adashganlar, minib jahliyat otin tamoq sari shoshganlar, kelay ummat chalg'ama, rasul yurgan yo'lda bo'l, sabrayli inshaalloh, arzvonga eltar bu yo'l. Ha, Allohning yuzidan so'rab qolamizki, bizni adashtirmasin. Dunyo o'tkuvchi bir mato ekanligi aytib o'tildi. Mana shu mato deb oxiratini kuydirib yuboradiganlar naqadar ahmoq va nodon kishilardir. Sizlar bilan xayrlashar ekanmiz. Har birimizning qalbimiz Qur'on oyatlari tilovat qilinganda yumshaydigan va ko'ngillarimiz Islomning hukmlaridan xotirjam bo'ladigan qalblardan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.